Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonning Afg'oniston bilan munosabatlari har doim alohida ahamiyatga ega bo'lib kelgan. Bugungi videoda O'zbekiston va Afg'oniston munosabatlarining tarixiga to'xtalamiz. Mintaqaviy siyosatda yana faollashgan O'zbekiston janubiy qo'shnisi Afg'onistonga alohida e'tibor qaratmoqda. Yaqin tarixda bu ikki qo'shni davlat turli shakldagi aloqalarga kirishib kelgan. Bu aloqalarning ayrim qiziqarli jihatlari ko'pchilikka tanish bo'lmay, faqat mutaxassislargagina ma'lum. Shu munosabat bilan O'zbekiston-Afg'oniston aloqalaridan ayrim lavhalarni esga olishga qaror qildik. Afg'oniston va Buxoro o'rtasidagi bahs. 1747-yili Qandahor shahrida pushtunlarning Xilzay qabilasi vakili Ahmad Shoh Durroniy Iron shohi Nodir shohning vafotidan foydalanib mustaqil Afg'oniston davlatini e'lon qildi. Afg'oniston tarixi shu sanadan boshlandi. Durroniylardan so'ng hokimiyatga kelgan Barakzay sulolasi davrida Afg'oniston sekin-asta kuchayib, hududlarini shimolga tomon kengaytirib bordi. U payti Amudaryoning janubiy sohilida Buxoro amirligiga qisman bo'ysunuvchi Balx, Qunduz, Shibirg'on, Maymana singari qator bekliklar mavjud edi. Amir Do'st Muhammad Barakzay asosan o'zbeklar istiqomat qiluvchi yangi bo'ysindirilgan shimoliy bekliklarni yagona Turkiston viloyatiga birlashtirdi hamda bu yerga pushtunlarni ko'chirish siyosatini boshlab berdi. 1860-yillarga kelib, bu bekliklardan faqat Maymanagina mustaqil bo'lib qolayotgan edi. 1839-1842-yillar Do'st Muhammadxonning vafotidan so'ng Buxoro amiri Muzaffarxon Maymanani va boshqa bekliklarni qaytarib olishga urinib ko'rdi. Ammo uning sa'y-harakatlari muvaffaqiyatsiz yakunlandi. Shu davrda shimoldan boshqa jiddiyroq dushman Rossiya imperiyasi bostirib keldi. Bu amirni Afg'oniston masalasini to'xtatib, Rossiyaga qarshi kuch to'plashga majbur etdi. Afg'onistonliklar Buxoro amirligini boy badavlat mamlakat hisoblar edi. 19. asrning ikkinchi yarmida Afg'onistondan Buxoroga ishlash yoki savdo bilan shug'ullanish uchun kelishlari odatiy hol edi. Ammo 1920-yillarda vaziyat keskin o'zgardi. O'rta Osiyoda Sovet hokimiyatining o'rnatilishi, Buxoro amirligi va Xiva xonligining tugatilishi natijasida minglab odamlar o'z yurtini tashlab Afg'oniston hududiga qochib o'tdi. Afg'oniston qiroli Omonullaxon qochqinlarga shimoliy viloyatlardan qishloqlar va yerlar ajratib berdi. Sovet hokimiyatidan qochib kelganlarning umumiy soni 200 ming kishidan oshar edi. Ular orasida buxoroliklar, xivaliklar va qo'qonliklar bor edi. Lekin mutlaq ko'pchilik Buxorodan bo'lgani bois mahalliy aholilarni buxoroliklar deb atardi. Bundan tashqari, Buxoro amiri Olimxon qarindoshlari va ayyonlari bilan Qurboshlar Sher Muhammadbek, Ibrohimbek Laqay va Fuzayl Mahsum odamlari bilan, shuningdek, Usmon Xo'jayev boshchiligidagi jadidlar Afg'onistonga o'rnashib, SSRga qarshi zimdan kurash olib bordi. Omonullaxon Amir Olimxonga Kobul chetidagi Qal'ai Fatu qo'rg'onini tortiq qildi va nafaqat tayinladi. Amirlikning sobiq amaldorlari va qurboshlar uning atrofida jipslashdi. Muhojirlarning eng ilg'or qatlami bo'lmish jadidlarni esa g'arb davlatlari hamda Usmonli saltanatining diplomatik missiyalari qo'llab-quvvatlagan. Ular dunyo bo'ylab erkin harakatlanishi uchun vizalar taqdim etgan edi. U paytlar Afg'oniston mintaqaning eng tezkor sur'atlarda rivojlanayotgan davlati hisoblanar edi. Afg'oniston Osiyoda g'arb mustamlakachilari tomonidan bo'ysindirilmagan 3 davlatdan biri edi. Qolgan ikkisi Usmonli saltanati va Qojar davlati. Omonullaxon 1919-yil bo'lib o'tgan 3-chi ingliz-afg'on urushida ham g'alaba qozonib, mamlakat mustaqilligini to'liq ta'minlagan edi. Shunga qaramay, u g'arb davlatlari, xususan Buyuk Britaniya bilan yaqin aloqalarini yo'lga qo'ygan bo'lib, mamlakatni rivojlantirishga, zamonaviylashtirishga, sanoatlashtirishga urinayotgan edi.
Omonulloxon shu paytgacha shariat asosida boshqarib kelingan Afg'onistonni dunyoviy davlatga aylantirish maqsadida o'zini qirol deb e'lon qildi hamda islohotlarni boshlab yubordi. 1923 yili konstitutsiya qabul qilindi. Yer mulk oldi sotishiga ruxsat etildi. Soliq pul bilan to'lanadigan bo'ldi. Dunyoviy o'quv muassasalari ochildi. Uning davrida Afg'onistonda jamoat joylarida diniy bosh kiyimda yurish mumkin emas edi. Bir kuni Amir Olimxon boshida kattakon salla bilan kechki Kobulni kezib yurganida politsiya tomonidan to'xtatilib, sallasi yechtirilgan edi. Bu voqea o'zini musulmonlar rahnamosi deb biluvchi Amirning nafsoniyatiga tekkanidan u Omonullaxonni xush ko'rmas edi. Afg'onistonning diniy arboblari ham qiroldan norozi bo'lib, unga qarshi xalqni qo'zg'ay oldi. Natijada Omonullaxon 1929 yili taxtdan voz kechdi va Italiyaga chiqib ketdi. Uning o'rniga hokimiyat tepasiga kelgan Habibulla Bachai Saqo yana diniy davlat asoslarini tikladi. Barcha yaxshi biladigan 1979-1989 yillardagi Sovet Afg'on urushi aslida bu ikki davlat o'rtasidagi ikkinchi harbiy ixtilofdir. Birinchi urush ikkinchisidan roppa-rosa 50 yil oldin bo'lib o'tgan edi. SSR Afg'onistonga o'rnashib olgan 200 ming kishilik buxoroliklar diasporasiga katta hadik bilan qarar edi. Zero, qo'rboshlar tez-tez Afg'onistondan O'zbekiston SSR hududiga o'tib, Sovet askarlariga hujum uyushtirar, infrastrukturani vayron qilardi. Ziyolilar esa targ'iboti bilan Sovet fuqarolarini yo'ldan urardi. Buxoroliklar Afg'oniston shimolida SSR chegarasiga yaqin hududda yashashi Sovetlarni tashvishga solmay qo'ymas edi. Diplomatik yo'llar bilan Afg'onistonni buxoroliklarni ko'chirishga majbur eta olmagan Moskva harbiy kuch ishlatishga qaror qildi. 1929 yili Omonullaxonning taxtdan voz kechishidan so'ng boshlangan to'polonlardan foydalangan Qizil armiya qo'shinlari hujumni boshladi. 1929 yil 15 aprelda Ramazon oyining oxirgi kunlarida Sovet samolyotlari havo chegarasini buzib o'tdi. Bir muddatdan so'ng harbiy otryad Termiz yaqinidan Afg'oniston hududiga bostirib kirdi. Oradan 50 yil o'tib, yana bir Sovet otryadi xuddi shu yerdan Afg'onistonga kiradi. Zamonaviy harbiy mashinalarni ko'rish uchun kazarmalardan tashqariga yugurib chiqqan 50 nafar afg'on chegarachisidan 48 nafari shu zahotiyoq otib tashlandi. Bir hafta ichida 22 aprelga kelib Sovetlar Mozori Sharifni egalladi. 26 aprel kuni 2-chi otryad chegarani kesib o'tdi. Shaharlar samolyotlardan bombalandi. Sovet qo'shini rasman Omonullaxon hokimiyatini tiklash uchun kelgan bo'lsa ham, uning asosiy nishoni buxoroliklar edi. Ular buxoroliklar istiqomat qiluvchi qishloq va mahallalarga hujum qilib, tinch aholini o'qqa tutar, ularni chegaradan uzoqroq yerlarga ko'chib ketishga majbur qilar edi. Biroq Sovet qo'shinlari Mozori Sharifda qurboshlar va mahalliy ko'ngillilar tomonidan qurshab olindi. Katta talofat ko'rgan qo'shin Kobuldan ham yordam kelayotganini eshitib, chekinishga qaror qildi. Ikkinchi jahon urushi yillarida Amir Olimxon atrofida birlashgan buxoroliklar va qo'qonliklar guruhi O'zbekistondan Sovetlarni quvib chiqarishga bo'lgan oxirgi urinishni amalga oshirdi. Qurboshi Shermuhammadbek hamda Amir Olimxonning kuyovi Mubashshirxon Taroziy Gitler Germaniyasi bilan aloqa o'rnatib, SSR hududiga bostirib kirish hamda hokimiyatni egallash rejasini tuza boshladi. Hatto Taroziy boshchiligida quvg'indagi hukumat ham ta'sis etildi. Lekin Afg'oniston hududida ishlagan Sovet agenti Bahrom Ibrohimov ularning rejalariga to'sqinlik qilib, fitnaning 10 ortiq ishtirokchilarini hibsga oldi yoki yo'q qildi. Fashistlar bilan aloqalarda gumonlangan ko'plab buxorolik yoshlar va ziyolilar hibsga olindi. Ular orasida Olimxonning o'g'li ham bor edi. Sovet hokimiyatini ag'darishni maqsad qilgan Faola va Yosh Turkiston ittifoqi singari harakatlar tugatildi. Sovet elchixonasining talabiga binoan 1949 yil boshida buxoroliklar shimoliy viloyatlardan deportatsiya qilindi. Guvohlarning ta'riflashicha,
qish qahratonida ayollar, bolalar va qariyalar ko'chaga haydab solinib, piyoda yuzlab kilometr yurishga majbur etilgan. Homiladorlar yo'l chetida tug'ishga majbur bo'lgan. Keksalar, kasallar va ochlar o'lib, ko'milmay qolib ketgan. Tojik tarixchisi Kamoliddin Abdullayev bu voqeani Stalin buyrug'iga binoan amalga oshirilgan genotsid akti sifatida baholaydi. Afg'oniston podshohi Zohir Shoh hukumati shubhasiz SSRga nisbatan ancha demokratik edi. Sovet ta'sirining biroz susayishi bilan hibsga olinganlar qo'yib yuborildi. Deportatsiyaga uchragan buxoroliklarning huquqlari tiklandi. Shunga qaramay, Buxoro muhojirlari batamom o'z kuchini yo'qotib, butun mamlakatga tarqatib yuborildi. Mahalliy o'zbeklarga qorishib ketdi. Hibsga olishlar takrorlanishidan qo'rqqan ziyolilar va faollar tez orada Turkiyaga, Eronga, Hindistonga, Saudiya Arabistoniga, Buyuk Britaniyaga, Germaniyaga chiqib ketdi. O'zbeklar son jihatdan Afg'onistonning 3-chi etnik guruhi bo'lib, rasmiy ma'lumotlarga ko'ra ularning adadi 3 milliondan ko'proq. O'zbeklar bu yerlarga ikki oqim bilan kelgan. Birinchisi Shayboniylar va Ashtarxoniylar sulolalari davrida kelib o'rnashib qolgan o'zbeklar. Ikkinchisi Sovet hokimiyatidan qochib, Buxorodan, Xivadan va Qo'qondan ko'chib kelgan o'zbeklar. O'zbeklar asosan Turkiston va Qatag'on mintaqalarida istiqomat qiladi. Afg'onistonlik o'zbeklar O'zbekistondan tashqaridagi eng yirik va eng faol o'zbeklar jamoasi bo'lib, ular o'zligini saqlashga, tarixini o'rganishga, madaniyatini rivojlantirishga katta e'tibor beradi. Bu faoliyatlarda ular O'zbekistonning yordamiga katta umid bog'laydi. Ular ayniqsa Temuriylar tarixiga alohida hurmat bilan qaraydi. Negaki, bu sulola davrida hozirgi Afg'onistonda joylashgan shaharlar, xususan Hirot, yirik madaniy va siyosiy markazga aylangan. Temuriylar davrining ko'plab buyuk vakillari, shu jumladan Alisher Navoiy, Afg'oniston zaminida yashab o'tgan. Afg'onistonlik o'zbeklarning tarixga bo'lgan munosabati. Bir masalada O'zbekiston o'zbeklarnikidan farqlanadi. Sovet davrining oxirgi 10 yilliklarida O'zbekistonda ayrim sabablarga ko'ra Shayboniyxon hamda u asos solgan davlat yomon otliq qilindi. Bugunga qadar ko'pgina o'zbek tarixchilari Shayboniylar sulolasining davlatchilik va madaniyat rivojiga qo'shgan hissasiga asossiz ravishda past baho beradi. Afg'onistonlik o'zbeklar esa Shayboniylar sulolasi haqidagi xotirani ardoqlab keladi. Birinchidan, Afg'oniston o'zbeklarining ko'pchiligi aynan Shayboniylar sharofati bilan bugungi yerlarga o'rnashgan. Ikkinchidan, Shayboniylar davrida, so'ng Buxoro amirligi zamonida bugun Afg'oniston o'zbeklarining norasmiy poytaxti hisoblanadigan Mozori Sharif, ya'ni Eski Balx ikkinchi poytaxt bo'lgan. Bu fakt ularga cheksiz g'urur bag'ishlaydi. Shu bois Afg'onistonlik o'zbeklardan xoni Buxoroda, valiyahdi Balxda o'tirgan buyuk millatimiz kabi e'tiroflarni tez-tez eshitish mumkin. Dunyodagi birinchi o'zbek milliy madaniy markazi 1990 yili Afg'onistonda tashkil etilgan. Madaniy markaz o'tkazgan dastlabki tadbir esa Alisher Navoiyning 550 yilligiga bag'ishlangan konferensiya bo'lgan. Aytishlaricha, Kobulda konferensiya boshlanganida zalga taniqli afg'onistonlik shoir, pushtun millatchisi Sulaymon Loyiq kirib kelgan. U bir necha soat davomida xumraygancha ma'ruzalarni tinglagan. Tadbir yakunida esa so'z olib, minbarga chiqqan. Men shu paytgacha Alisher Navoiyni Hirotlik bir o'zbek deb yurar edim. Bugun iymon keltirdimki, u darhaqiqat buyuk shoir ekan. Degan loyiq. Shundan so'ng u zalda o'tirib, Alisher Navoiyga bag'ishlab yozgan pushtuncha she'rlarini o'qib bergan.